Assalomu alaykum, Surxondaryo ahli. Mana bugun Sho'rchi tumanida jalyuzni pardalarga nega aksiyada? Narxlarimiz kvadrati 100 ming so'mdan 350 minggacha bor. Sho'rchi Oltisoy Dinov, Surxondaryo bo'ylab o'rnatib berish xizmatimiz bepul. Agarda siz Jo'rabek Bro nomidan keladigan bo'lsa, sizga katta chegirmalar taqdim etiladi. Ofisimizga tashrif buyursangiz, xodimlarimiz bilan birgalikda sizni buyurtmalaringizni bir soatda ichida tayyorlab beramiz. Murojaat uchun pastda telefon nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilaveringizlar. Ushbu videoni jalyuz parda o'rnatmoqchi bo'lgan tanishlaringizga yuborib qo'yamiz. Bizning manzil Sho'rchi bozori, gipermarketning orqa tomoni, chap tomon Fayz bozor, Dehqon bozorining o'rtasida jalyuzi pardalar.